Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva 24 kanalini muntazam kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq va YouTube kuzatuvchilari. Hop, mana shu yerda yangi partiyamiz keldi. Xudo xolasa, pullari ham qulay. Xudo xolasa, bir boshdan sizlarga hozir yoritib beramiz. Kimga qaysi qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa, aytilgan narxlar savdo uchun cho'ntaklaringda qancha pul bo'lsa, telefon qilib so'rab bir ko'raverasizlar. Xudo xolasa, kelishtirib beriladi narxlari. Yo'qosam bir boshdan yoritib berishni boshlaymiz. Assalomu alaykum, Mirali. Assalomu alaykum. Ha, rahmat. Tuzumsiz aka. Assalomu alaykum, obunachilar. Juma ham muborak bo'lsin. Hammalaring jumani o'qib kelib, o'sha chekkada og'iz ochargacha bunday ala qilib ko'rib, eng yaxshisini olaman deyapsizmi? Bittadan laykni bosing, eng arzoni, qulayi bizda bo'ladi. O'zimizni kanal, mana mollar ham o'zimizniki, imkon qadar yengil qilib beramiz. Mirali, mana shu yerda bitta shvetimiz bor. Necha ekan bo'ylari? Bo'yi Mana shu. bir pilis ekan. Mana kalla boshlari akalar. Kallalari ham yo'q, oq quloq, oq tumshuq. Kallalari ham tuxum kalla ekan Xudo haqiqat. xohlasa olib, mana uni baraka topadigan narsa. O qarang, oyoqlarini, o jonivorni yosh o'ligi ham yosh. Mana uni 16 million demaymiz. Hop. Mana imkon qadar mana o'zimizni kanal, shuning uchun yaxshi sotishga harakat qilamiz. Mana uni bir joyga mana o'zini oldim, jo'natib yubor degan akalarga Necha pul aka? 15 million 700 ming so'mga jo'natib yuboraman. Ha. Vodiy bo'ylab dastlabki emas, mutlaqo tekin 15 million 700 ming berdim degan akalarga vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. Aka, menga qarang, mana shu yerga boshida bitta so'rayman. Hop, laykni bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lib qo'ysa, mana 15 million 500 dan yana kamini qilib berasiz aka. Telefon qilishadi. O'zimizni kanallik uchun mana anaqa qilib beraman, chiroyli qilib anaqa qilaman, bitta joyga oldim, olib kelaver aka deganiga. Ammo sunnatiga o'tamiz, xayrini, lekin unaqa kam emas. Bo'ldi aka, xudo xolasa telefon qilsa o'tib bersangiz bo'ldi Bo'ldi, aka. o'tib beramiz. Mana yerda endi ikkita ko'chatimiz bor. Mana Ko'chatlar jonivorni qarang. haqiqatdan Mana mashalloh. Qarang. Mana ko'chat Mana kuchli ekan shvetsiyamiz. ikkovini ham. Aha. Ikkalasini bir joyga agar bir joyga ham aytamiz, hozir yakkalab aytamiz, qarang. Bo'ldi, mana kalla Bularni boshlarni asli qarang. bo'yida emas. Albatta ikki mana ko'shini qaytarib 90 turib. plyus ekan bunisi. Aha. Bunisi 86 ekan. 86, ha? 86. Bo'ldi. Lekin buni bo'yida emas-da, asli. Mana ko'chatini ham ko'ring, jonivorni, mana yosh oyliklarni hamma yo'q kelishganda. Bo'ldi, bular yakkalabga chiqadimi, dona jupiga chiqadimi? Ha, yakka olaman degan akalarimizga monosini 10 nechta demaymiz. Aha. 10 nechta pastda chiqarib beramiz. Hop. 12 million 800 mingdan vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. 12 million 800 ming, ha? Ha. Kami bor. Xayri bor. Bo'ldi. Ha, mana monosini 11 million 800 mingga vodiy bo'ylab bunisini yetkazdirib beramiz. Bo'ldi. Lekin buni ikkalasini oldim degan akalarga Aha. 24 million 500 ming so'mga vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. 24 million 500 mingga. Ha. Shunda 12 million 250 dan bo'ladi, ha? Bo'ladimi? Ha, 12 million 250 ming so'mdan ikkalasini ama anaga mana ikkalasini bir joyga 24 million 500 mingga chiqadi. Lekin yakkalabga unaqaligi bo'lmay qoladi, chiqmay U o'sha qoladi. narxdan chiqmaydi, ha? Ha, unaqdan Bo'ldi. chiqmay qoladi. Lekin ikkalasini bir joyga oldim desa 24 million 500 ming so'mga vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. Bo'ldi. Demak, akalar, mana jupiga olsalaring yutar ekansizlar, jupiga yengil chiqar ekan pullarni. Mana Yelka saqchini holatlarini chaynab ko'ringlar. turibdi jonivor. Mana kallalari hamma yoq kelishganda bir nuqsoni yo'q jonivor. Buni Bo'ldi. bo'yida emas. Asli. Bo'ldi akam, bitta kalla boshlarni ko'rsatib qo'ydim. Saqchini chaynab turibdi ikkalasi ham. Saqchi o'zida ekan mana. Olgan odam baraka topadi, rahmatini aytadi-da. Bo'ldi. Ikkinchi Hademasa- partiyaga ikkitali ekanda. Ha, ikkitali. Ikkinchi partiyada ikkalasi deyishsa, ala qilaveramiz. Bo'ldi. Uchinchi partiyaga nechta? Uchinchi partiyaga 4 dona. 4 dona bo'ldi. Eng kattasi mana Mana 93 ekan. 93 dan boshlanyapti akalar. Mana birinchisi mana. Aha. Mana ikkinchisi. Mana jonivorni qarang. Ularni maza qilib, qo'ra qilib qo'ydi, unda da tashlab qo'yadigan-da. Dala buqalari ekanda aka, bular bundan bog'iga yaylovga qo'yib yuborib boqadigan variantidan aka. Bu 87 ekan mana. 87, aha. Hop, 93 dan 87. Olsin. Qo'yiq suyuqqa 90 dan, ha? Emas, uni qo'yig'i, buni suyug'i deganda bularni bo'yida emas-da asli. Bo'ldi aka, uchovini bitta so'ramadigan qilib. Sen qo'lga teyarini ayting. To'talasini. To'rtta. Bitta aytaman. 10 million so'mdan xayrini qilib beraman. 10 million so'mdan. Ha. Chiroyli kamini qilib berasiz. Bir joyga odam. Bir joyga olgan odamga o'ta go'zal qilib o'tib beraman, uyiga yetkazib beramiz. Bo'ldi aka, agar mana birinchisini olaman desa, yo olani olaman desa-chi. Pilisi bor. Pilisi bormi? Pilisi bor. Tanlab olishga pilisi bor ekanda. Tanlab olishga pilisi ham bor, minisi ham bor. Bo'ldi, yaxshi. O'zlari tanlab olsa pilisi bor, biz tanlab olsak minusi bor. Bo'ldi. Gap yo'q aka, tushunarli. Mana mana endi mana ular qarang. 4-chi partiyaga demak 3 ta ekan ko'rinib Uchta. turibdi. Akalar, mana ko'chatini qaranglar, bo'zaqchalari suyuq yo'q ekan, mana oyoq qo'llari stakan tuyoq, ko'tpas haligi kel anaqa oldi qochdi buzilmas ekan. Ko'chati bor, chiroyli buzovlar ekan. Xudo Mana xohlasa, mana 83 ekan. Kalla boshlar, mana. Mana turishlarini Nuqsoni, qarang. Haligisi yo'q. Mana mana qarang, mana birinchisi. Aha. Mana ikkinchisi mana jonivorni qarang. Bo'lyapti. Mana qarang. Bu 80 ekan. 80 bo'ldi. 80, hammasi 80 dan olishsin. Bo'ldi. Ular bo'yida umuman talashmayman. Ozgina pulida talashamiz. Mana qarang jonivorni. Bo'ldi aka, nechi pul endi mana shu uchovi? Xudo xohlasa bularni ham qo'lga teyarini aytavering aka, tafovuti bilan qo'lga teyar. 9,5 demaymiz. Hop. Kimdir hali birovga taqqoslab qo'ymaymiz. Mhm. O'zimizni haligi bilan qo'yamiz, aqlimiz bilan. Mana uni 9 million so'mdan vodiy bo'ylab yetkazdirib beraman. 9 milliondan bir joyga bo'lsa. Bir joyga bo'lsa xayrini ham qilib beraman. Bo'ldi, gap yo'q aka. Yo'qolsa bunday qilaylik. Mana shular bir boshdan shunday yechib yechib keting, endi yurishlarni ham ko'rsatib o'tib ketaman biraloq. Mana, mana ko'ring. Aylantirib mana. Akalar, Nima deyapti bu jonivor? ha, olmaxonga o'xshaydi. Mashalloh deb bitta kommentariyaga yozib ketinglar akalar. Mana ko'ring. Jonivorlarni hammasi haligi aybi yo'q. Xudo xohlasa to'g'ri oxiriga ketyapti. Ha. Inshaalloh baraka topadi. Kim olsa haligi qiladigan narsa. Agar Baraka topadigan joy tilan ekanda aka, qani? mana mana ularni ko'ring mana. Hammasi jonivorlar. Ha. Mana, qarang. Hammasi oxurga, to'g'ri oxurga kelar ekan bular. Aqa-baqa burilmay. Degan akalarga Xudo xohlasa olib baraka topadi. Mana yeb ichishiga Xudo xohlasa go'zal. Bo'ldi. Mana akalar, xudo xohlasa holatlari yaxshi mana. Oxurda mana shu narsalar yeb turibdi ekan. Mana. Endi Mana bu ikkoviga ishqiboz bo'ldim men lekin. Mana shu ikkovini tavsiya qilib qolaman. mana Mana. mana shvitlarimizni ko'ring. Endi mana mana shu qarab turing, bitta gapiraman. Mana shu hammasini. Mana shu nechta bo'ldi? 9 ta. 9 tasi bir joyga gapirib. 9 tani bir joyga olaman degan odamga mana mana shu shvitlarimizni, mana shularni hammasi bir joyga bo'ldi. Oldim. Jo'natib yuboravering degan odamga-da. Aha. Mana 11 demaymiz. Hop. Mana uni qo'yiq so'yiq bir joyga oldim degan odamga 10 million 300 ming so'mdan yetkazib beramiz. 10 million 300 mingdan mollar ham ketadi. Mana shu o'shanda. ham ketadi o'shani ichida. Bu suyug'i yo'q mollarning ichida ko'ring, hammasi eng pastida narx bilan solishtirib hamma narsa qilib ko'rishsin, mana uni ko'ring. 10 million 300 ming so'mdan olib kel desa, shu 9 tasini bir joyga. Bo'ldi aka, da xohlasa dastlabkilari vodiy bo'lib Vodiy o'ylashmasin. bo'lib o'ylashmasin, любой payt 24 ga yetdi mana yeb ichishini ko'ring, hammasi mana quruq haligini yeb turibdi. Hech qanday bir haligi qilganimiz yo'q. Shuni qo'yib yuborib, to'g'ri oxiriga boryapti. Aha. Inshaalloh bir joyga oldim degan akalarga 10 million 300 ming so'mdan chiroyli xayrini ham qilib yetkazib beraman. Bo'ldi, chiroyli kamini qilib berasiz, telefon Yo'q, qilgan ammo akalarga. kam emas, xayrini qilib beramiz. Xayriga o'tib berasiz. Ha, kam desa aka haligi akalarimiz u 1 million 2 million deyoryapti-da. Mana mana shu ham o'sha 10 million 300 ming so'mni ichida shu ham ketadi. Bo'ldi. Qo'yoq suyuqqa endi Qo'yoq bir joyga tortdim degan odamga 24 soat telefon qilsa ishlarini bitiramiz. Telefon qilgan odamni ishini bitiramiz. Bo'ldi aka, yo'qolsam telefonlariga xushyor qarab turasiz, telefon qilishyapti уже, aloqaga chiqishadi, chiroyli qilib kamini qilib berasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin.